Ko'ngil bo'ladi bunga. Soliha, bor, ket, Soliha, bor, chiq. Bormagan joyim qolmadi sapsi. Ha, xudo xohlasa, nasib bo'lsa. Namangani ham qolmadi. Yaxshi niyat, ixlos qilib kelgan bo'lsangiz, yaxshi Ixlos bo'ladi. Qilib kelyapmiz, shu anaviga to'xtab. Keling, qani, nima shikoyat qilasiz? Gap. Bizni hozir Qayerdan keldi? Oyoqqa berib qolgan sapsi. Qaysi oyoqqa? Основной mana bu. Ha, qachon? Ancha bo'ldi, bir yillar bo'ldi. Oldin yursam, hozir ham yursam, birdan atkazib qoladida, xuddi aroq ichganday. Bitta oyoq. Qaltirab ikkalasi ham endi. Ha. O'tirasiz, o'tirib turasiz. O'tiramanku sekin bilan. Juda qiyin, og'rida. Qiyin. Qayeri og'riyapti hozir? Hozir основной shu ikki tizzani pasti bilan shu manaroq, keyin yelkada. Qo'l yerga qo'yib ham qo'ya olasizmi? Oho. Qo'yolmaysizmi? Bir amallayman, ana shu parat. Ha, bo'ldi, tushunarli. Ha. Va yelkalaringiz ham bormi? Bor. Keyin bo'lmasa chiqing bu yoqqa. Bana sachoqni olib kelib, odam tillab ham ketadi, ko'rdimmi tektir. Ha, chiqing, qani. Boshimda sachoq bo'lmadi. Voy, shuni yechay, tillab ketyapman. Juda qiynadi oxiri shu. Buni yechmasangiz ham bo'laydi o'zi. Hay, mayli, kel. Yechay. Qo'lni kiymang endi, bo'ldi. Bo'ldi. Keling, chiqing bu yerga. Asta oyoq bunday olmaz, qorin bilan aytasiz. O'ng oyoqni chiqaring, o'ng oyoqni, o'ng oyoqni chiqaring. O'ng oyoqni bunday chiqib chiqaring, ha, bunday qilib. Bunday qilib. Yo'q, bu mani o'ng oyoqni chiqarib deyapman, man bitta. Qayishingiz bormi, qayishingiz? Yechib tashlab. Yo'q, qayish yo'q. Ha, yo'q, chiqing bo'lmasa. Ana shu o'ng oyoqni oshirma, ana shunday. Yo'q. Ha, ana shunday. Ha, yo'q, mayli, peshanamiz. Sal ilgariga, ilgariga. Ko'krakda tursin. Ha, yo'q, man bu yerga peshadan tursa bo'ldi. Bu ham o'zim to'g'rilayman. Peshanani mana shu yerga tirang, man bu yerga. Yana bo'ldi. Yana ozroq bo'ldi. Ha, shunday yoting, bo'ldi. Oyoqni to'g'ri turing. Qani, mana ko'ramiz. Mana bu yerda og'riq bormi? O, bor, rosa. Bor. Bu yoqdachi? Bor. Mana bu yerda Ha, bor. Hamma joyingizda bor. Bu yerda bor, ha? Bor. Bu yerdachi? Bor. Oho, bu yerdachi? Bor. Bu yerda ham bor, ha? Bor. Ha, shu pastlarda ham borda. Tovongacha bor. Bor. Ha, bo'ldi, hozir ko'ramiz endi. To'xta. Oyog'ingizni ko'raylik, qani. Oyog'ingiz uncha yomon emas. To'xtamda qayering oyog'ingizni bunday qilib ko'ramiz. Videolar ko'rdilaringizmi? Ha, videoni. Qarang, endi qarang, oyog'ingizni balandga qarab yoting. Mana yostiqni olamiz. Osmonga qarab yotasiz, osmonga. Shiftga. Asta, yiqilib ketmang, asta. Sal yuqoriroqqa yoting-da, yuqoriroqqa. Mana shu yoqqa. Yana. Bo'ldi, qarang, oyog'ingizni tortaman, asta tortaman. Bo'sh qo'ying, oyoqni bo'sh qo'ying. Qani, qaysi oyog'ingizda? Mana. Qani, oyoqni burib qani. Bunisini. Ha, bo'ldi. Qani? Ha, bo'ldi. Ha, tortaman, tortamiz. 1, 2, 3 deb. Asta, qo'rqmang. Bunisini ham. Bo'ldi. Men bo'yningizni tortamiz. Bo'yin ko'taring. Bo'sh qo'ying, sal ko'taring. Ha, shunday. Bo'sh qo'ying, bo'sh. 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 Bo'ldi. Sizlarnimi? Qarang, endi bunday qilib yoting. Yana qorin bilan yotamiz. Oyoqlaringizni tortdik, bo'yningizni tortdik. Endi qorin bilan yotasiz. Endi anaqa qilamiz, muolajani qilamiz endi. Mana shunday peshonani qo'yib, boyagi qilib qo'ying. Ilgariga, oldinga, yana oldinga. Peshona tirasiz ana shu yerga. Ha, bo'ldi, ana shunday bo'ldi. Yaxshi bo'ldi, juda zo'r bo'ldi. Bismillah deb boshlaymiz. Nasib xudo xohlasa yaxshi bo'lib qolasiz. Bismillah. Chidab tursangiz bo'ldi hozir. Ha, massaj qilib beramiz, og'riq pasayadi. Sizlarga birov aytdimi, o'zlaringiz ko'rdilaringizmi? Ko'rdikda keyin bu Sizlardan kelgan odamlar bor. Shotemir degan telefon nomerini To'xtamab telefon qiluvdik. Sizda aytdida. Yo'q, Go'zalkentdan ham kelganlar bordir, man hozir shular aytmadim. Yo'q. To'xtang, qarang, man bu yerga uraman, qattiq uraman, og'riydi. Chidab nima? Shoshmang, endi buyog'i. Chapimida, o'ngimida ko'proq. O'ng. Bo'ldi, shoshmang. Hozir bir tushasizmi, dam olasizmi? Charchandingizmi? Ay, yo'q aytdi. Mabodo anaqa qilgan bo'lsa, sal to'g'ri yotingda, qiyshayib yotibsiz. Mana bilan uramiz endi. Ha, og'riydi. Yo'q. Voy, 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 voy. Oh, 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 Ой, ой, ой. Hozir tushasiz, hozir 1 minut chidab turing. Tushing mayli, bir tushing bo'ldi. Bir tushing, dam olib, charchab qanaqa qilamiz. Dam olib qilamizda. Ya tushmayman, yotaman mayli. Yotasizmi? Yo, yursangiz sal qon yursatda bilardik nima bo'ldi, nima qo'ydi. Asta tushing, asta sakramay tushing. Ha, shunday, asta. Ha, endi ozgina yuringlar, sal qon yursinda. Bilamizda qani o'zgarish bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi? Ha, qo'lingizni menga bering, bu sachoqni qo'ying. Qo'lingizni bering, qani, men quloq qo'ling. Sen endi o'tiring, qani, men bu yerda o'tiring, shu yerda. Asta o'tiring. Ha, endi turing. Qanday? Yana bir o'tiring, yana bir o'tiring. O'zingiz o'tirib turing, o'zingiz. Uni ko'taring-da. Ana, yaxshi bo'ldi, xudo xohlasa. Toza ko'taring buni, toza ko'taring. Bor, qorin, ana shunday. Ha, молодец, ana. Ana. Bu ekan-ku. Menga turing, mana bunday qilib turing, qarang, mana bunday qilib turing. Mana shu yerga. Sal nariroqqa, sal nariroqqa. Ha, to'g'ri, ilgariroqqa yuring, ilgariroqqa. Ha, yana ilgariroqqa. Bo'ldi, mana shunday qilib turing. Sal ko'taring gavdani, ko'taring. Ko'taring, ana shunday, молодец, mana shunday turing. Shoshmang, mana shunday turing. Bo'ldi. Endi qarang, endi qo'llarni ko'ring, qani yelkalardan og'riq bormi, yo'qmi? Yelkalardan bor. Shu o'rtada bor. Qayerda? Ha, bo'ldi. Ha, uni ham qilamiz, uni ham ilojini qilamiz. Balandda yo'qmi? Mobilada qolmadimi? Bo'ldi, endi yuring, qani, bir ko'ring, qani. Yo'q. Ha? Yo'qmi? Shu joyi og'riyaptimi? Bir dam olasizmi yo birdan chiqasizmi? Ha? Bir o'tirib dam olasizmi yo chiqasizmi? Yani hozir chalasi qolmasin deyapman-da. Yo'q, chalasini ham qilasiz. Ha, bir chiqsangiz tushu bilan bo'ldi o'zi. Ha. Mayli. Tak. Bosib tur. Xuddi boyagidek yoting, boyagidek. Peshonani. Oyoqni oching mana shunday. O'ng oyoqni, ha, mana. Mana chap chiqishingizdan boshqacha bo'ldi endi. Qorinda tursin. Ha, ilgariroq yuring. Mana bu yerga peshonani qo'ying. Bo'ldi, tursin. Bismillah deb yana boshlaymiz. To'g'ri yoting-da. Mana shunday yoting. Hozir mana bularni to'g'ri bo'ldi shu bilan. Nima ish qilgansiz oldin? Har xil. Osmonli rulda ko'p yurganman. Ah. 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 Birdan uf. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tamom, tamom. Og'riydi-da, shuni og'rimasa bo'lmaydi, og'rib qoladi joyiga. Bochqasim ketdi. Choy ichganmidingiz ertalab? Ah, choy ichuvdim. Bo'ldi, tushing endi. Tushing, ha, hozir bitta uraylik mayli. Bo'ldi, endi tushing, qani bir ko'ring qani endi. Bir yuring aylanib. Xohlasangiz ham o'tirib dam olsangiz ham bo'ladi. Hozir yuring-da, keyin o'tirasiz. Ha, qani yursin. Qarang-da, oyog'ingizda hozir kuch yo'q-da, qon bor hozir. Yurmang. Hozir asta yuraverasiz-ku, qon bor, kuch keladi, keyin bemalol o'tirib turaveradi, qaltiramaysiz keyin. Hozir endi qon borib boshladi-da o'sha yerga. Tovonlar muzlaganday bo'lib, qanday bo'lib yotdi. Hozir sal qizishdimi? Ha, qizishdi. Endi u yoqda o'tirib ko'ring, ana shu yerda o'tirib ko'ring. Voy bebe. Ha, kuch qolmagan oyog'ingizda. Ha, kuch yo'q, kuch yo'q, yiqilib ketaman deb qaltirayapsiz, qo'rqyapsiz-da. Ha, endi qo'rqmang, yiqilmaysiz. Ana shunday mashqlar qilavering uyga borib. Asta qon borib kuch kiradi oyoqlaringizga. Hozir kuchi yo'q-da. Necha yoshga kirdingiz? 65ga ketyapmiz. Ha, Xudo xohlasa yaxshi bo'lasiz. Qo'lini shifo bersin. Nasib bo'lsa. Qarang, bir ikki og'iz gapiring qani endi, nima bo'ldi, qayerdan keldingiz, nima bilan keluvdingiz? Men Go'zalkent qo'rg'onidan mana Abdurashid doktorni YouTube'da ko'rib, grijam, oyoqlarim совсем ishlamay degan bo'lib qolgandi. Mana keluvdim, muolajadan keyin o'zgarish yaxshi. Kelingizlar, Yaxshimi, zo'rmi? Zo'r. Ha. Молодец, yaxshi. Yoshingiz nechida edi? 65 da endi 64 to'lib 65 ga ketyapman. Qayerda davolandingiz bu birinchi yerlarda? Men Toshkentda boshladim birinchi davolashni. Undan keyin Namanganda Adirsob bir Baxtiyor tabib bor ekan. Norin rayonida. Unga bordim. Undan 2 yil oldin bu Sirdaryo Paxtaobodida shuni shogirdi bor ekan, unga bordim. Shu beldan nashtar uradida. Ha. Nashtar nima edi? Ha, igna. Igna. Ha, foyda qildimi? Yo'q-da, o'zgarish Umuman bo'lmadi. na Toshkentda, na u yoqda hech Yo'q, o'zgarish bo'lmadi. Ha, bu yerdachi, bu yerda foyda Bu bo'ldi. yerda hozircha endi. Ha, zo'r bo'ladi. Men shu yerda qarang, men shu yerda telefon qilasiz. Agar ona bo'lsa, olsa kelib ketasiz yana bu. Ha, Bir oy nasib bo'lsa. davomida kelib ketishingiz mumkin. Bir oy davomida. Mayli, nasib bo'lsa. Ha, boshqalarga ham tavsiya qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Ha, молодец. Kelingizlar, muolaja olingizlar. Hozir o'tirolmayotgandingiz ham boya. Hozir endi o'tirib ko'rsating-da endi. O'tirib ko'rsating-da. Mana. Yana bir o'tiring. Qarang, qo'lni endi yerga qo'ying qani, qo'lni. Ha, endi hozir kuchingiz yo'q-da, shuni qo'ying. Ha, yergacha bordi qo'l. Ha, молодец. Bo'pti, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.